Assalomu alaykum. Bugun men sizga kichik yoshdagi bolalarning diqqat, xotira, ko'ruv va eshituv idrokini rivojlantiruvchi bir qancha o'yinlarni ko'rsatib o'taman. Bunda men sensor kopteridan foydalanaman. Birinchi vazifa qilib farzandingizga kopterlarning rangiga qarab farqlar berishni so'raysiz. Ya'ni, menga ko'k kopterni ber, ko'k kopterni ber, mana. Yoki agar farzandingiz ranglarni bilmasa, menga ko'k kopterni ber deb unga ko'rsatib o'tasiz va farzandingiz sizga kopterning rangiga qarab farqlar berishi kerak bo'ladi. Ikkinchi vazifa sifatida kopterlarni ovozi shiqilib, qani shunaqasi qani? Jim? O'shidimi? Yo'q. O'shidimi? Yo'q. Bir xilmi? Ha, bir xil. Keyin jim bo'lgani qani? Jim. Jim, ha, jim. Shunaqa qilib ham nutqini, ham eshituv idrokini rivojlantirishingiz mumkin. Keyingi o'yinimiz taktil idroki, ya'ni barmoqlarni his qilish idrokini rivojlantirishga tayangan. Farzandingizga qo'liga bitta koptok berasiz va shunaqa struktural, ya'ni yaxshilab ushlab ko'rganda shunaqa koptokni topib ber deysiz. Farzandingiz birinchi navbatda ko'ruv idrokiga tayangan holatda shu koptokni sizga topib berishi mumkin. Agar siz taktil idrokiga tayangan holatda topishni istasangiz, qopcha olasiz. Qopchaga koptokni bittadan solasiz. Va koptokni ushlatib ko'rib farzandingizga shunaqa koptokni topib ber deysiz. Farzandingiz taktil idrokga tayangan holatda yaxshilab qidirib shunaqa koptok sizga topib berishi kerak bo'ladi. Keyingi o'yinimiz xotirani rivojlantirish uchun. Bolani oldiga 3 ta koptokdan boshlaysizlar va 3 ta koptokni qo'yasizlar. Eslab qolishni so'raysizlar. Farzandingiz eslab qolib, ko'zini yumganida koptoklarni o'rnini almashtirib qo'yasizlar va farzandingizga nima o'zgarganini so'raysizlar. Keyin murakkablashtirgan holatda koptoklarni boshqa koptoklar bilan almashtirib qo'yishingiz mumkin, xuddi shu rangdagi. Va farzandingizdan nima o'zgarganini so'raysiz. Ya'ni koptokning rangi o'zgarmagan, lekin struktur holatdan koptok boshqa. Yoki osonlashtirilgan holatda koptokni umuman boshqa koptokka almashtirasiz va farzandingizdan nima o'zgarganini so'raysiz. Buni yana boshqa variant sifatida koptoklar turganda yoniga boshqa koptokni qo'shib qo'yasiz va farzandingiz nima o'zgarganini so'raysiz. Bunda farzandingizning xotirasi rivojlanadi, diqqati rivojlanadi, ko'ruv idroki rivojlanadi. Agar sizga o'yinlar ma'qul kelgan bo'lsa, videoni saqlab qo'yishni unutmang.